Ba'zi manbalarda qayd etilishicha, Sovet ittifoqidagi qayta qurish siyosati tugab borayotgan va ayni paytda Rossiya Federatsiyasi demokratik tuzumga qadam qo'yayotgan bir paytda bozorlarda chechenlar zo'ravonligi, atrofda har xil to'dalar ko'payib ketgandi. Endigina Sovet ittifoqi tarqalib, Rossiya davlati kuch ishlatar tizimlarda ham kamchiliklar yaqqol ko'zga tashlanayotgan vaziyatda mas'ullar prezident Boris Yeltsinga vaziyatni nazorat qilishlik uchun ham Vyacheslav Ivankovni ozodlikka chiqarilishini so'raydi. Manbalarda ta'kidlanishicha, aynan Boris Yeltsin farmoni bilan Yaponchik ozodlikka chiqadi. Donishmanddan donolikni kimdan o'rganding deb so'raganida, nodondan deya javob bergan ekan. Biz sizga taqdim qilmoqchi bo'lgan video lavha ham yomonlikka, zo'ravonlikka targ'ib qilish emas. Aksincha, yaqin tarixda jinoyat olamining patriarxlaridan bo'lgan Vyacheslav Ivankov, Yaponchik laqabi bilan tanilgan bir shaxsiyatni hayoti bilan tanishish o'laroq, kelajakda yaqinlarimiz, o'sib kelayotgan yosh avlod bilsinki, bu olam vakillari bo'lib qolishdan o'zlarini ehtiyot qilsinlar. Zero, yomonlikni bildimki, uni qilishlik uchun emas, undan tiyilishlik uchun qabilida ish tutishlari ayni maqsadga muvofiq bo'lar edi. Vaholanki, har bir jinoyat jazosiz qolmaydi. O'zbekning atoqli yozuvchilaridan Tohir Malik Shaytanat nomli asarida aytganiday, shaytanat daraxtining soyasi hech birimizning xonadonimizga soya tashlamasin. Assalomu alaykum qadrli tomoshabin, siz YouTube'dagi Biografiya o'z kanaldasiz. Shunday qilib, Yaponchik laqabli Vyacheslav Kirillovich Ivankov 1940-yil 2-yanvar kuni sobiq Sovet ittifoqining Moskva shahrida dunyoga kelgan. O'zining jinoiy faoliyatini 1960-yillarning oxirida boshlagan. U sovet odamlari uchun nostandart bo'lgan ko'zlari qisiqligi uchun shunday laqab oldi. Gennadiy Karkov, Mo'g'ul, ya'ni Ruschada Mongol to'dasida Ivankov bosqinchilik, tovlamachilik ishlari bilan shug'ullangan. U bilan birga jallod, bitum va yana o'nlab qo'rqmas bezorlar ishlagan. 1972-yilda Yaponchikning tarjimai holida o'zgarishlar yuz berdi. Guruh rahbari Mo'g'ul uning ko'plab qaroqchilari singari hibsga olingan va Ivankov bu taqdirni boshdan kechirgan. Ozodlikda qolib, tez orada u hali ham tovlamachilik, bosqinchilik, o'g'rilik bilan shug'ullanadigan o'z to'dasini tashkil qildi. 1974-yilda Yaponchikni birinchi marta restorandagi otishmadan keyin hibsga oldilar. Ammo uning aybdorligini isbotlashning imkoni bo'lmadi. Guvohlar jim bo'lishdi. Shuning uchun uni faqat soxta hujjatlar bilan ayblashdi. 1978-yilda Ivankov ikkinchi muddatini oldi, noqonuniy qurol olib yurgan uchun. Faqat 1982-yilda KGB 2 yil davomida Ivankovni kuzatgandan so'ng Ivankov 14 yilga hukm qilindi. Yaponchik birinchi marta jazoni Magadanda, so'ngra Tulada o'tadi. Vyacheslav Ivankov, ya'ni Yaponchik qamoqxonada jazo o'tayotganda zobitlarga hujum qildi. Mahkumlarni kaltakladi. U rejimni 20 martadan ko'proq buzgan, ko'p marta izolyatorda bo'lgan. 1989-yilda Ivankovni muddatidan oldin ozod qilish uchun harakatlar boshlandi. Uning nomidan deputatlar, huquq himoyachilari, estrada yulduzlari murojaat qilishdi. Ba'zi manbalarda qayd etilishicha, Sovet ittifoqidagi qayta qurish siyosati tugab borayotgan va ayni paytda Rossiya Federatsiyasi demokratik tuzumga qadam qo'yayotgan bir paytda bozorlarda chechenlar zo'ravonligi, atrofda har xil to'dalar ko'payib ketgandi. Endigina Sovet ittifoqi tarqalib, Rossiya davlati kuch ishlatar tizimlarida ham kamchiliklar yaqqol ko'zga tashlanayotgan vaziyatda mas'ullar prezident Boris Yeltsinga vaziyatni nazorat qilishlik uchun ham Vyacheslav Ivankovni ozodlikka chiqarilishini so'raydi. Manbalarda ta'kidlanishicha, aynan Boris Yeltsinning farmoni bilan Yaponchik ozodlikka chiqadi. Shunday qilib, 1991-yilda Yaponchik biografiyasida muhim voqea yuz berdi. U muddatidan oldin ozod qilindi. 14 yilga ozodlikdan mahrum etilgan Vyacheslav Ivankov 14 yilda emas, balki 10 yil deganda ozodlikka chiqarildi. Ozodlikka chiqib, biroz vaziyatni barqarorlashtirganday bo'lib, shu vaqtdan boshlab Yaponchikning AQShga ko'chib ketishiga tayyorgarlik boshlandi. Ular unga pasport, boshqa hujjatlarni rasmiylashtiradilar. Unga ko'ra u film guruhining direktori hisoblanadi. Ivankov hatto uydirma nikohga kirdi. Amerikaga ko'chib o'tgandan so'ng bir muncha vaqt o'tgach, Ivankov u yerda mafiyaning xudojo'y otasi, ya'ni Kriosniy otets deb nomlandi.
Yaponchik qaysidir ma'noda turli guruhlar o'rtasida aloqa o'rnatgan, ammo u hanuzgacha tovlamachilik, buyurtma bilan o'ldirish bilan shug'ullangan. U nafaqat Amerika guruhlarini, balki uzoqdan turib, ya'ni masofadan Moskvadagi guruhlarni ham boshqargan. 1995-yilda Yaponchik biografiyasida yana bir hibsga olish. Bu safar FBR xodimlari uni tovlamachilik bilan ayblagan. Ivankovning hamkorlaridan biri unga qarshi guvohlik berdi. Shuning uchun Yaponchik 10 yil muddatga ozodlikdan mahrum etildi. Dastlab unga 20 yil bergan bo'lsa-da, lekin bu yerda eng kuchli advokatlarning professionalligi muhim rol o'ynadi. 2005-yilda Ivankov ozod bo'ldi. Keyin vataniga ekstraditsiya qilindi. Vatanida juda og'ir jinoyatlar sodir etganlikda ayblanayotgan edi. Biroq vatanga qaytgandan so'ng sud tomonidan barcha ayblovlar olib tashlandi. Buni o'sha davrdagi sudyalar dalillarni yetishmasligi bilan izohladi va shundan so'ng oradan 4 yil o'tib 2009-yil iyul oyining oxirida Vyacheslav Ivankov Taiski Slon restoranidan chiqayotganida unga suiqasd uyushtirildi. Snayperdan uzilgan yagona o'q uning qorniga qadalgan edi. Moskvadagi mashhur bolnitsalardan birida qariyb 2,5 oy komada yotgan Vyacheslav Ivankov 2009-yil 9-oktyabrda bu dunyodan mangulikka ko'z yumdi va Moskvadagi Vagankovskiy qabristoniga dafn etildi. O'zbekning zabardast yozuvchilardan Tohir Malikni Shaytanat nomli asarini 4-chi kitobini 67-chi sahifasida yozilishicha Moskvadan 200 kilometrlar uzoqda joylashgan Xongireyning Shaxovskiy qarorgohida shohona dasturxon tuzab, Xongirey o'g'rilar olamiga kirib topgan Kats, Yaponchik, Tengiz, Jamal, Mixas, Karo, Yakutyonik kabi laqablar bilan nom chiqargan do'stlarini kutar edi. Ha, biz hozirgina ko'rgan video lavhadagi Yaponchik Vyacheslav Ivankov ayni shaytanatda tilga olinayotgan Yaponchikmi yo boshqami, buni esa qadrli tomoshabinga qoldiramiz. Izohlarda o'z fikringizni yozarsiz. Men esa sizlar bilan xayrlashaman. Biografiya o'z sizlar uchun maxsus. Keyingi videolarimizda uchrashguncha salomat bo'ling.